Davlat xaridlari bo'yicha kurs bormi? Albatta bor, bor. Qancha vaqt oladi? Kursimiz 2 oy bo'ladi. Bir oydan o'rgatasan va бесплатный praktika qilib berasan. Xo'p, xo'p bo'ladi. Tenerga pulim yo'q, institutda o'zing qilib berasan. 100 5% beramiz. 10% berasan. Xo'p, xo'p, qilib beramiz. Kursimiz narxi 5 million 500. Bitta o'zimga o'tasan. Xo'p, xo'p, individual darsimizni 7 million 900. Скидка berasan va kitob qo'shib berasan. Xo'p, xo'p bo'ladi. A few moments later. Ne darsga kech qolsan? Ha? Ataga 5 minutga kech qoldim. Bir minut ham kech qolish mumkin emas. Nega vashman qilmading? Bu ketishda testdan ham o'ta olmaysan, sertifikat ham ola olmaysan.